Issiqni ko'ryapsizlar, a? Hech qachon u bo'lib ketdi, bu ketdi demanglar. Alloh aytadi hadis qudusiyda. Man deydi. Zamonman deydi. Zamonni so'kadilar deydi. Bu nima degani? Zamonni har bitta holati Allohning xohishi bilan bo'ladi. Bugungi 37 mi, ertaga 42 mi, 52 mi, 55 mi, 70 mi, uni Alloh hal qiladi. Hech kim hal qilolmaydi. Isib ketgan kuni ey Allohim, bundan oshig'iga toqatimiz ko'tarmaydi. Ko'taradi. Ko'tarmaydi. Ko'tarmaydi. 5 gradus qo'shib qo'ysa hozir. Dunyoda ko'ryapsizlar nima bo'lyapti. Odamlar Alloh deyishdi o'rniga yalang'och bo'lib suvga tushib. Mana ko'rdim yangi dunyo yangiliklarida internetda. Erkak ayol suvga tushyapti. Suvini qaynatib yuboradi Alloh xohlasa. Suvini qaynatib yuboradi Alloh, dengizini qaynatib yuboradi Alloh. Biz Allohga aytaylik. Alloh bizni eshitib turibdi mana hozir. Ma'ni sizni hammamiz bilib turibdi. Qalbimizni bilib turibdi. Allohga aytaylik. Alloh rahim qilgan. Bundan oshig'iga chidamaymiz deylik. Yonib ketdim, tutab ketdim.